Konstitutsiya. O'zbekiston seni davrug'ing olam aro yana taraldi. Mustaqil deb ona yurtimni barcha xalqlar birdek tan oldi. Bu yurtda bor yana yangilik, konstitutsiya qabul qilindi, elga qilmoq uchun g'amxo'rlik eskisidan mutlaq kechildi. Konstitutsiya faqat adolat, to'g'rilikka berar kafolat, barcha millat yashar teng totuv, hech narsadan sezmasdan qo'rquv. Qayda ishlab ne ish qilsang ham, o'z huquqing bilay desang ham, o'qib o'rgan qomusimizni, shunda senga berar yordam. To yoshlikdan keksalikgacha sening uchun qonunlar bari, bilay desang o'z huquqingni, nazar tashla moddalar sari. Yana tabiat doni, tabiatga qo'ymay bo'lmaydi. Hozir ayni biz bir tog' yonbag'rilarda she'r o'qiyapmiz. Shu uchun tabiat doni degan she'r o'qimoqchiman. Qoyil qolmay bo'lmas kashfiyotiga, ko'm-ko'k novdadan qizil gul bitsa. Tabiat kashf qilgan go'zal bog'dan mushti ambarlar hidin taratsa. Bahorin bersa bas tabiat sevib, siz yerni sevsangiz, mehringiz berib, ne ekin eksangiz parvarish qilib, hosilin terasiz erta kun kelib. Bir dona don eking, yuzini berur. Dono dehqon bo'ling, mengini berur. Quyosh nurini bersa siz suv bering, tabiat borlig'ini sevsangiz berur. Tabiat ko'rsatur ming xil siratin, siz ham yordam qiling mehnatin. Xudo bergan axir, beminnat yerin. Navro'zdan qoldirmay, urug'ini seping. Tabiat donodir, xizmatin qiling. Ming xil o'simlik bor, bir ekib ko'ring. 100 xil tam, hammasi shirin shakar. Tabiat ularni yurib quyoshdan oladi. Rahmat.